Qimmat narsa olib berasiz. Voy, uzr, bolam ko'rmay qolibdi. Opajon, ko'ravering, hamma размер larimizdan bor, sifati a'lo darajada, o'g'lingizga ham размер topib beramiz. Opajon, sizlar bemalol ko'rib turinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Do'koninglarni "Optim" deb maqtashgan edi. Shunga yangi modellar bo'lsa ko'rsating, sal ko'proq olaman. To'g'ri, aka, hozir как раз bahorgi kolleksiyalarimiz kelgan. Ranglarini tanlab bersangiz, o'shalardan hammasini qilib beraman. Oyi, qarang, mashina olib bering, mana zo'r ekan. Bolam, kel, mana buni ham ko'rgin. Mana qara, buni ham chiroyli ekan. Mana shu model ham скромный, chiroyli ekan. Bu modelimizni sifati Yevropa standarti bo'lgani uchun chet davlatga ham mashinadan ko'p eksport qilamiz. Kel, mana shundan keyin kamida 2-3 yil kiyasan, bolam. Oyi, menga har doim mana shunaqa ko't kiyim olib berasiz. O'rtoqlarim ustimdan kulib tashlayapti. Mana Bu narxga bunaqa sifatli mahsulotni bu bozordan topa olmaysiz. Bolam, sharmanda qilma, hamma qarab turibdi. Yo'q, man Aka, hozir 1 minut. Men bilmayman. Jiyan, et, qaysi biri yoqdi senga? Xohlaganingni tanlab ol. Mamalar yoqdi. Yoqqan bo'lsa, xohlaganingni ol. Voy, yo'q, rahmat. Mana, jiyan, yaxshiligi kiygan. Hisobini menga yozib qo'yasiz. Siz chiqavering, o'g'lingizni ikki og'iz gapim bor. Baraka toping. Sizdagi saxiy insonlar ko'paysin. Aka, yordam berayotganingizga qaraganda opani taniysizmi deyman? Yo'q. Onangizorni ko'rib ta'sirlandim. Uyda to'rt kishilik ovqat bo'lsa ham, birinchi bo'lib qornim to'q deydigan bu ona. O'zi yemasdan yedirib, eski, chirib ketgan kiyimda yursa ham, farzandim chiroyli bo'lib yursin deb kiyintiradigan, borini beradigan bu ona. Sanga borini berayotgan onangni asra. Man hozir butun boyligimni, borimni bersam ham bitta onamni orqaga qaytara olmayman.